ayrim farzandlarimdan ko'ra yaqinroq dedi. Alloh uchun yaxshi ko'rgan bo'lar, Alloh uchun yomon ko'rgan bo'lar. Rangi uchun, millati uchun, qabilasi uchun, boshqa bir odamligi uchun emas. Din uchun yaxshi ko'rgan, din uchun yomon ko'rgan. Bizda ham shu sifat bo'lishi kerak birodarlar. Musulmon odam bir odamni shaxsiyati uchun yomon ko'rmaydi. Uni qilgan gunohi, ma'siyati uchun yomon ko'radi. Demak, bu musulmonning adovati birodarlar kofirni kofir bo'lgani uchun, munofiqning nifoqi uchun, osiyni ma'siyati uchun, huzur halovatga berib, isrofga kirib ketgan kishini shu isrof uchun yomon ko'radi. Qachonki bu ishlarni tark qilsa, dindagi birodariga aylanadi. Agar banda Allohga qaytsa, mana shu gunohlarni qilayotgan banda. Nido qiluvchi osmondan turib nido qilar ekan. Ey, xaloyiq, falonchini muborakbod etinglar. U Alloh bilan kelishib oldi.